Balkim qamalgan paytinglarda tavba qilib ota-onanglar vafot etib qolsa, oxirgi manzilga kuzatolmay qolasizlar. Juda uslanasizlar keyin. O'shaning uchun vaqtida aqlinglarni yig'inglar. Biz nima eshitamiz? Hali mani срок im 3 yil. Xudo xohlasa, chiqib ketaman. Vaqtida ota-onanglarni qadriga yetinglar. To'g'ri yuringlar ko'chada. Iloji boricha ota-onanglarning duosini olib, o'qimasanglar ham ota-onanglarning duosini olib, yerda jannat bor ekan, biz buni kech tushundik. Yerda jannat bor ekan. Yerdagi jannat bizni ko'rmasmiz. Lekin onamizning oyoqlarini yuvsak, o'sha jannat ekan. Allohning oldida jannat deb o'ylaymiz biz faqat. Lekin onalarimizning oyog'ining ostida ham jannat bor ekan. Bekordan bekor jinoyat qilib qo'yib, bu yoqqa kelganlarda onanglarni yuvib o'tirasizlar, ota-ona keladi faqat. Do'stlaringlar, yaqininglar yo'q. Faqat do'stinglar, ota-onanglar, boshqa hech kim yo'q. Faqat do'stinglar, ota